Isroil G'azodagi navbatdagi qochoqlar lageriga seriyali raketa zarbalari yo'lladi. Xon Yunusdagi Al-Mawasi lageriga berilgan raketa zarbasi oqibatida kamida 71 kishi halok bo'lgan va 289 kishi jabrlangan. Bu haqda Hamas ta'siridagi G'azo sog'liqni saqlash vazirligi xabar bergan. Al Jazeera telekanali raketa zarbasi nishoni Xon Yunusdagi Al-Mawasi qochoqlar lageri bo'lganini ma'lum qildi. E'lon qilingan kadrlarda ham raketa palatkalarni vayron qilganini ko'rish mumkin. Isroil mudofaa armiyasi Tsahal zarba nishoni tinch aholi orasiga yashiringan Hamasning yuqori martabali mulozimlari bo'lganini iddao qilgan. Ammo aynan qaysi hududga, kim tomonga zarba berilgani aytilmagan. Isroil tomoniga ko'ra zarba daraxtzor orasidagi saroy va bir nechta binolar bo'lgan ochiqlikka yo'llangan. Tsahal hududning zarba berilganidan avvalgi va keyingi suratlarini ko'rsatdi. Isroilning Yisrael Hayom nashriga ko'ra zarba nishoni Hamasning jangovar qanoti yetakchisi Muhammad Deif bo'lgan. Aynan Deif 7-oktyabrdagi Isroilga hujumning tashkilotchisi deb qaraladi. Times of Israel nashriga ko'ra zarba berilgan obyektda Muhammad Deifdan tashqari Hamasning Xon Yunusdagi qo'mondoni Rafao Salmon ham bo'lgan. Al Jazeera zarba oqibatida vayron bo'lgan BMT qoshidagi maktablardan birining vayronalari ostidan jasadlar olib chiqilayotgani va ommaviy qabrlarga ko'milayotgani tasvirlangan videolar e'lon qildi. Telekanal bu raketa zarbalarini Al-Mawasi qirg'ini deb atamoqda. Guvohlarning aytishicha kamida 5 ta raketa qochoqlar lageridagi palatkalar orasiga tushgan. Tez yordam mashinalari ham tuproq ostida qolgani, 6 nafar shifokor yaralangani aytilmoqda. Hamas vakili Sami Abu Zuhri Isroilliklar guruh yetakchilari bo'lgan obyektlarga zarba berganini yolg'on deb atagan. Uning so'zlariga ko'ra bu zarba faqat eskalatsiya kuchayishiga sabab bo'ladi. Hamas vakillari g'arbiy sohil va Quddusdagi falastinliklarni Isroildagi siyonistlar rejimiga qarshi namoyishga chiqishga chaqirdi. Reuters'ga ko'ra bu zarba Doha va Qohirada o'tayotgan tinchlik kelishuviga qanday ta'sir qilishi hozircha noma'lum. Isroil nashrlariga ko'ra bugun tunda Isroil xavfsizlik bo'yicha delegatsiyasi Vashingtonga yo'l oladi. Buning Xon Yunusdagi zarbalarga aloqasi bor yoki yo'qligi aytilmagan. Yordaniya, Misr va Eron Xon Yunusdagi Isroil raketa zarbasini qoralagan. Hozircha faqat Isroilning bitta nashrida zarba nishoni Muhammad Deif bo'lgani haqida aytildi va bu qanchalik haqiqat ekani aniq emas. Isroil avval ham bir necha bor Deifga suiqasd uyushtirgan va har safar muvaffaqiyatsizlikka uchragan. Deif Hamasning eng asosiy figuralaridan biri bo'lib, Qassam raketalari hamda G'azo sektoridagi tunnellar tizimi yaratuvchisi deb qaraladi. U 1990-yillarda isroilliklarning avtobuslarga hujumlar uyushtirishga mas'ul bo'lgan. Qizig'i, u 1965-yilda aynan Xon Yunusdagi qochqinlar lagerida tug'ilgan. Uning haqiqiy ismi Muhammad Diab Ibrohim Al-Masri. Deifning laqabi arab tilida mehmon ma'nosini beradi. U bu laqabni Isroil maxsus xizmatlaridan yashirinish uchun muntazam ravishda tunash joyini o'zgartirib borish tufayli olgan.